Assalomu alaykum. Farzandlari baxti iqbolini hamma narsadan ustun qo'yuvchi aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Aslini olganda, biz o'zbeklar farzandimiz deb yashaymiz, to'g'rimi? Farzandimga, bolamga dunyoning jamiki yaxshiliklari bo'lsin deb kuyib pishamiz. Efirda gap chiqdi tok shousi va biz dastur avvalida bejiz farzandlar haqida gap ochmadik. Chunki bizning aynan bugungi mavzuyimiz farzandimga enaga qarasa u menga bemehr bo'lib qoladimi deb nomlandi. Avvallari tomosha qilardik, xorij filmlarida bolalarga enagalar qarashi ko'p uchrardi, to'g'ri. Va so'nggi paytlarda bu hol bizda ham kuzatiladi va bizning mintaqamizga ham kirib keldi deb ayta olamiz. Lekin bilasizmi, Rustamik, shaxsan men o'zim buni yangi an'ana yoki bir urf-odat, zamonaviylikning belgisi deb hisoblamayman, chunki ulug' ajdodlarimizning ham o'z enagalari, sut onalari bo'lgan. Biz bu haqida tarixiy kinolarni ko'rib, tarixiy asarlarni o'qib bilamiz. To'g'ri-ku, lekin baribir farzandlarga o'z onasi qaragani ma'qul deb hisoblayman men. Xo'sh, shundaymikin, bizni ekspertlarimiz nima deysharkin? Javoblarga o'tishdan oldin qisqa reklamani o'tkazib olamiz. Marhamat. Gap chiqdi tok shousini to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda tomosha qilyapsiz. Bu esa siz ham bevosita to'g'ridan-to'g'ri fikrlaringizni biz tomon taqdim etishingiz uchun imkoniyatni taqdim etadi va albatta Telegram kanali orqali siz ham mavzu yuzasidan fikrlarni biz bilan bo'lishishingiz va dasturda faol ishtirok etishingiz mumkin. Albatta, faqatgina SMS-laringiz biroz qisqaroq bo'lsin. Biz o'qishda qiynalib qolmaylik yoki bo'lmasam ovozli murojaatlar yo'llashingiz ham mumkin. Dono opa, ilk so'z navbatini sizga beradigan bo'lsam, bizning bugungi mavzuyimizga siz qanday javob bergan bo'lardingiz? Ya'ni farzandlar tarbiyasida aynan enaganing o'rni qay darajada va uni tarbiyasini enagaga ishonib topshirish mumkinmi? Bemehrlikka olib kelmaydimi? Fikrlaringizni eshitamiz, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Bilasizmi, odam o'zini oilasini sharoitiga qarab, o'sha jamiyatda tutgan o'rniga qarab, agarda majbur bo'ladigan bo'lsa, enagani topib, enaga bilan suhbatlashib, enagani bilim doirasini tekshirib, undan keyin agarda o'sha enagani oladigan bo'lsa, bu nur ustiga alo nur bo'ladi. Sinovlar qanday bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? Mana endi men nima o'zimni misolimda aytaman. Masalan, biz bosh navaramiz tug'ilganda mana kelini magistraturaga kirdilar. Endi qarang, o'yda hamma ishda, o'qishda farzand o'zani, navara o'zani baribir boqishimiz kerak. To'g'ri, qizim o'qishga ketganda kelin o'yda bo'ladi, kelin bo'lganlarida nima bo'ladi, lekin oilada bir insonsiz qolmaydi o'zi. Lekin o'sha paytda bolamizni bog'chaga bera olmaymiz, chunki bog'chaga 3 yoshdan beriladi. Aman navaram juda ham hali kichkina. Necha oylik edilar? 6-7 oylik edi. 6-7 oylik. Endi 3-4 ta enagani suhbatdan o'tkazdik. Bizga savollar berdik, bizdan savollarga javob berishdi. Ularni suhbatdan o'tkazayotgandagi javoblariga qarab ko'nglimizni to'lmadi va bizni tanlagan enaga kelganda bizga emas u savol berdi. Nima savollar berdi? Bolani nimaga allergiyasi bor? Qanaqa ovqatlarni yaxshi ko'radi? Oddiy sut mumkinmi, mumkin emasmi? O'sha bolani o'ziga meditsina tomonidan nimalar mumkin, nimalar mumkin emasligidan boshladi. Keyin shu paytgacha bo'lgan o'sha farzand o'zani uxlash tartibini so'radi, rejimini so'radi. Qay tartibda bola shu kungacha nechida uxlagan, nechida turgan, nimalarga qiziqishini so'radi. Albatta, bolani o'ziga xos jihatlari enaga uchun juda muhimda. Va keyin bizga u shart qo'ydi. Men dedi, bolani o'sha har bitta yoshiga qarab, oyligiga qarab ovqatlarini ratsioni o'zgaradi. Menga dedi, o'sha kerak bo'lgan narsani hammasini mahsulotni vaqti-vaqtida yetkazib turasizlar. Mani sizlardan bo'lgan iltimosim shu dedi. Va xizmat haqlari qancha edi? Endi u xizmat haqqi 2 darajali, chunki bu yerda eng asosiysi farzandingizga, o'sha navaringizga bizga savol bermayapsiz, u bizga savol beryapti. Endi barcha tomoshabinlarga qiziq deydi ona. Endi bu 2009-yildagi gapdi, o'shanchi hozirgi kunga men bilmayman. Endi qarangki, mana 8 bo'lmasdan yetib keladi. Kelgandan keyin bola bilan muloqotni boshlaydi. Enaga berganni eng yomon tomoni ko'pchilik bilan suhbatlashganingizda aytadiki, bola jamoatga chiqqanda nutq ochiladi. She'rlar o'rganadi, tushunasizmi? Jamoatda o'zini tartibda tutishni o'rganadi, kim bilan ham do'stlashadi, kim bilan ham o'rtoqlashadi o'yinchoqlarini, a enaga bo'lganda u yakka bo'lib qoladi. Yakka bo'lib qolgandan keyin unda haligi nutqi o'sha ta'lim beruvchi enagani nutqiga qarab o'zgaradi. To'g'ri.
Tushunasizmi? Endi bizda mana keladi rus tilidagi biz kichkinalik yuzda eshitib esudan chiqib ketgan she'rlar bilan boshlaydi. Hali bola o'zini tili chiqmagan. Lekin bir yoshga qolmasdan bizani farzandimiz navara o'zida o'sha rus tilidagi she'rlarni ham bildi, har xil nimalarni ham bildi. Ovqatlanish ratsionida men hozir kechki nimamdan kelinimdan so'raganda, "Ojon, men qaytanga undan ancha-muncha narsalar o'rgandim" dedi. Chunki bizani shunaqa bo'lgan, mani kelinim uzoq payt ota-onalari bilan chet elda yashashgan. Kattaroq bo'lishgandan keyin nimasi eng kichkina ukasi tug'ilgan va ularda haligi farzandni boqish, tarbiyalash degan narsa O'zbekiston bilan u chet elda farqi bo'lganda, farqli bo'lgan. Endi bu yerda O'zbekistonda bo'lganda keyin ular juda ham katta aytdilarki, "Men dedilar, ancha narsa o'rgandim shu enagani" dedilar. A enagani bizga firma taqdim qilgan, ular to enaga kelguncha ularni o'zini dasturi bo'yicha tayyorlashgan ekan. Demak, ishonchli firmalarga murojaat qilish kerak. Yana shu o'rinda bitta savolda, masalan, aytyapsiz, u bizga savol berdi, deyapsiz, bu taraf sizga yoqdi, lekin siz unga qanday savollar bilan murojaat qilgandingiz? Shu ham bizga qiziq. Endi barmoqlariga mahliyo bo'lib qolishgan o'zlari shifokorlar, men ham har holda nimaman? Men uni o'zini asosan sog'lig'ini so'radim. Ya'ni, chunki mana bog'chada ishlaydigan tarbiyachilar, umumiy ovqatlanishda ishlaydiganlar hammasi meditsina ko'rigidan o'tadi. Badanda kasallik bo'lish kerak emas, ruhiy kasallik bo'lish kerak emas. Ana o'shanchini bilmayman, hozirgi amaliyotda agarda o'yga taklif qilinadigan bo'lsa, avvalgi ishlagan joyidan nima tavsifnoma oladimi, yo'qmi? Men bilaman, chet elda kinolarda ko'rgan biz albatta tavsifnoma olinadi. Baribir hamma uchun qiziq bo'lsa kerak, avvalgi ishda qanday ishlagan. Endi biz ham to'g'ri, biz o'yuziga kirib kelayotganlik uchun birinchi bo'lib shu narsani so'ragan bizni. Surunkali kasalligingiz bormi, ruhiy kasalligingiz bormi? O'sha narsalarni baribir bizga so'ragan bizni. U undan keyin o'zi o'sha nimani o'zida har tomondan o'tganligi uchun ham u menga to'g'risini aytgan. Bizda hech qanday menda hech qanaqangi badanimda yo'qadigan kasalliklarim yo'q, allergiya ham yo'q, nima ruhiy tomondan ham kasalliklarim yo'q deb biz uni baribir suhbatdan o'tkazgan biz, chunki biz ota-onalar, navaralarga bular mas'uliyatimiz juda ham kattada. Keyin eng kerakligi bizani o'yuzada har doim u nazoratda bo'lgan. Hech qachon enagani bitta o'zini bola bilan qo'yib qo'ymagan bizni. Rahmat, rahmat dono opa fikrlaringiz uchun. Endi mana dono opa hozir bizni ko'z o'ngimizda zamonaviy qaynona sifatida namoyon bo'layaptilar. Hamma qaynona ham nima deydi, pullari ruxsat beravermaydi. Mablag'i bo'lsa ham ruxsat bermaydi enaga olishga. Men kelinni nega oldim? Qarasin farzandiga eplasa o'qsin degan qaynonalar ham yo'q emas. Demak, bular labbay deb javob berganlar kelinni iltimos. Albatta, biz bular haqida, bularning fikrlari haqida biz ma'lumotga ega bo'ldik va bizni qiziqtiradigan yana bir jihat bu otalarning munosabati. Men otalar tomon yuzlanmoqchi edim. Assalomu alaykum. Avvalo studiyamizda xush ko'rdik. Aytaylik, ayolingiz farzandni enagiga topshirmoqchi. Siz bu vaziyatga qanday qaraysiz va nimalarga ahamiyat berish kerak deb hisoblaysiz? Marhamat, fikrlar bo'lsa, sizlarni eshitishga tayyormiz. Birinchi o'rinda farzandni 3 yoshgacha onani tarbiyasida bo'lish kerakda. Farzand. 3 yoshdan keyin bola o'zi dunyo qarashi boshlanadi. Agar meni fikrim. Demak, siz enaga emas, bog'chada tarbiya topgani ma'qul demoqchisiz. Bog'chada tarbiya topgani ma'qul. Agar oilada tarbiya topadigan bo'lsa, ertaga maktabga borganda bola qiylanib qoladi. To'g'ri aytayotgan bo'lsam, agar kim qo'shilsa, maktabga borganda o'rtoqlarga qo'shila olmaydi. Muloqot bo'ladi demoqchisiz. Ha, muloqot bo'ladi-da, muloqot bo'ladi. Mana bitta ko'rsatuv bor-ku. Qaysi ko'rsatuvlar? Ruxshona olib boradi. Bola tilida. Oilada gapdi, uje televizorga olib chiqyapti bola, ko'ryapsizlar. Hali har xil hali so'kinganlarni ochiqchasiga. U televizordan kesib olinyapti, TikTokga qo'yilyapti. TikTokga qo'yilayotgan narsani butun dunyo ko'ryapti. Butun dunyo ko'rayotgan narsa, demak, o'zbekning farzandi o'sha. Kecha bitta bolani ko'rdim TikTokdan, imini "Men dedi, buvim bilan yuraman" dedi. "Ha, buvimga gapir, bog'chaga bormaysizmi?" "Yo'q, bormayman" dedi. "Nimaga bormaysiz?" dedi. "Ha, buvimda oldi o'tiraman-da" dedi. "Ha, buvingiz nima qilasiz?" desa, "So'kadi" dedi. "Urushadi" deyapti. Mana ruxshonada turibdi o'sha haligi nimasida. Sahifasida. Sahifasida turibdi. "Opam 2ta edi, 3ta bo'ldi" dedi. "Ha, nimaga 3ta bo'ldi?" desa, "Pochcham ichar ekan" dedi. "Haydab yuboribdi." Shu oilada yurgan bolani nimasida bu? Mani fikrim shu. Ya'ni siz qaysi jihatni oqlayapsiz u, qaysi jihatni qoralayapsiz? Mani fikrim bog'chada o'ssin deyaptilar. Bog'chada o'ssa tarbiya topadi, tarbiyani oilada topadi, to'g'risida. Hamma birdek mas'uliyatli.
3 yoshgacha ona tarbiyasida bo'lishi kerak bola baribir. Keyinchalik bog'cha orqali jamoaga moslashadi. Jamoaga moslashadi. Mana opamiz to'g'ri aytdi, lekin har xil jihatlar to'g'ri keladi. Agar enaga ham, agar bolaga mehr bersa, birovni bolasi demasdan mehr bersa, bola tarbiya topadi. Lekin hozirgi bitta narsa, mana shu bolalarni televideniyaga olib chiqayotgan narsaga men sal qarshilik bildirmoqchiman. O'zimiz mudofaa vazirligida ishlaymiz. Ko'p ko'ryapmiz, yaqinda bitta harbiyni bolasini olib chiqdi. Qanday yo'llar bilan bo'lsa ham o'shani ijtimoiy tarmoqlarda oldirdik. Chunki bola qandaydir sal qo'porroq muomala qildi, uni ruxshona nimaga qo'yib yubordi. Shuni balki ular ham qo'yish kerak emasdir mana shunday vaziyatlarda. To'g'ri, qo'yish kerak emasdi u narsa. Qo'yish kerak emas. U o'zbek farzandi, butun dunyo ko'radigan kanalda bu. Endi hozir bilasizmi, aktyor, aktrisalarimiz, boshlovchilarimiz qora piarga o'rganib qolishdi-da, mana shunday gap-so'zlar omma orasi tezdi, bir mashhurlikka erishadi. Mana hozir siz ham ko'rib, shu yodingizda qolgani bizga aytib o'tirasiz. Va yana bir narsani ta'kidlab o'tish kerak, aynan mana shu ko'rsatuv doirasida bolalar hattoki oilada butunlay mavjud bo'lmagan narsani ham yolg'on tariqasida ham gapirayotgani, har qalay u bola o'sha paytda xayoliga nima kelsa shuni gapiryapti. Bola yolg'on gapirmaydi deyishadi, ishonishadi. Ushbu qolgan onani gapirdi, kim ko'rgan bo'lsa, eshitgan bo'lsa. Onam dedi, ustozimdan urushib qoldi-da, endi bu nimasi sinfida o'qimayman deyapti. Oilada bo'lgan gapdi. Agar shu gapni eshitguncha bola yoki maktabda yoki bog'chada bo'lganda shuni eshitmas edi. U o'zaro er-xotinning o'rtasidagi gapni bola eshitmas edi. Bola eshitmasdi, ko'chaga olib chiqmasdi yoki televideniyada gapirib yubormasdi. Televideniya shunday kesyapti-da, TikTokga qo'yib yuboryapti. TikTok minglab layklar orqali dunyoga tarqatib yuboryapti. Tushunarli. Mening fikrim, bola 3 yoshgacha ona tarbiyasida bo'lsa, agar mayli, agar enaga tarbiyasida bo'lsa ham, bola muhimi tarbiya topsa menga shu ma'qulroq. Yosh otalarimizmi der ekan? Assalomu alaykum, xush ko'rdik sizni ham. Assalomu alaykum barchalarga, charchayapsizlarmi? Rahmat. Menga ko'proq donopamning fikrlari juda ham yoqdi. Sababi shu har tomonlama qulay bir anaqa bo'ldi. Hozir bizda ham vaziyat shunaqa, ayolim shu dekretda o'tiribdi. Farzandingiz yosh nechida? Farzandim kattasi 2 yosh, kichkinasi 10 oylik bo'ldi. Xo'sh, enagaga bermoqchi bo'lsa, ayolingiz fikriga qanday qaraysiz? Bermoqchi bo'lsa, men birinchi cho'ntagimga qarayman-da. Cho'ntak nima deyapti? Mana haqiqiy javobni berdilar. Cho'ntagimga qarayman birinchi. Sharoitim bo'lsa, albatta shu donopam aytgandek o'sha sinovlardan o'tkazib, menaga yollagan bo'lardik. Endi donopani vaziyati 10 dan 1 ga to'g'ri kelishi mumkin. Har doim ham yaxshi enaga uchramaydi. Yaxshi uchramasa, unda yaxshisi o'zimiz tarbiyalaganmiz. Yo'q, qarang, enagaga muhtojmisizlar o'zi? Ya'ni ayolingiz ishlaydilar, o'qiydilar, qanday vaziyat? Ishlaydi ayolim. Endi uyda oyim borlar, lekin navralar ko'pda uyda. Hozir onam o'zlari alohida shug'ullanish uchun baribir kimdir kerak. Akam ham farzandlari bor. Ko'pchilik bo'lganimiz uchun sal qiynalib qoldi. Masalan, ba'zi otalar aynan o'sha siz ta'rifini berib o'tgan mablag' masalasi tufayli enagiga qarshi bo'ladi. Ya'ni o'zing qara deydi. To'g'ri, to'g'ri. Siz bunga munosabatingiz qanday? Munosabatim o'rtacha endi. Vaziyatga qarab, to'g'rimi? Vaziyatga qarab, hozircha. Qurbiga qarab oyoq uzatmoqchi. Agar mablag' yetarli bo'lsa, enaga xizmatidan foydalanish ma'qul bo'lmoqchi, to'g'rimi? Agar yetarli bo'lganda, shu donopam aytgandek, o'shani haqiqiy enaga bo'ladi. Talablarga javob beradi, ya'ni shu maxsus enagalar bo'lsa, yollagan bo'lardi. Tushunarli, rahmat sizga. Endi psixologlarga murojaat qilsak, albatta, ularning fikri juda ham muhim bugungi ko'rsatuvimiz. Enagalar qo'lida ta'lim olayotgan farzandlarimiz desak bo'ladi. Xolbeka, assalomu alaykum. Xush ko'rdik sizni ham. Siz nima deysiz ushbu mavzuga? Va alaykum assalom. Chindan mehr bo'linadimi mana shunday vaziyatlarda? Chunki enaga deylik, kunning asosiy vaqtida shu bolaning oldida bo'ladi. Endi bunga qarab chiqqanimizda farzand o'zi 3 yoshigacha onadan oladi. Asosiy mehrni 3 yoshdan keyin o'zi dunyoga boshqacha qarab boshlaydi-da. Ranglarga, umuman shakllarga, hamma narsaga boshqacha qarab boshlaydi. Endi bitta tomoni bor, agar enaga endi masalan qirolichalarni ham enagalar tarbiyalashganda, endi qanaqa enaga tarbiyalashiga bog'liq. O'sha enagani mana bu dona opam aytgandek, qanaqangi uni psixologik sinab ko'rish kerak. Uni ongi qanaqa, bilimlari qanaqa. Sinash uchun ota-onani nima deydi, bilim darajasi yetarli bo'lish kerak. Sinash darajasida bo'lish kerak. Sinash darajasida bo'lish kerak.
o'sha enaga bilim to'liq ilmlarga ega bo'lganda o'sha farzandga ham chiroyli tarbiya bera oladi deb o'ylaymanda. Chunki hozirgi enagalar pul topish to'g'risida mana hamma shu bolachalarga qarashga nima rozichilik berishyapti-da, lekin aslida o'sha enagani ilm darajasi juda ham o'sha donib aytgandek ilm darajasi baribir sinab ko'rilishi kerak. Uni ota-onasi bilan qanaqa munosabat, oilaviy sharoiti qanaqa, chunki o'zi g'amga botib turgan enaga hech qachon bolaga mehr bera olmaydi-da. O'zi kelib chiqishi o'sha ilmlarga to'la bo'lsa, u bolaga ilm bera oladi. Asosiysi u xotirjam ayol bo'lishi kerak. Xotirjam bo'lish kerak. Hamma tomonlama xotirjam bo'lish kerak-da. Va yana bir jihat bor-da, Xolbek aka, mana qarang. Donopani vaziyatida uyda hech kim qolmagan, enaga yolg'iz o'zi farzand bilan qolgan, to'g'rimi? Lekin unda o'ylab qarsangiz, bu bir tarafdan qo'rqinchli vaziyatda, chunki menga tavsiyasnomasi yaxshi bo'lsin, yaxshi inson bo'lsin, oliy ma'lumotli bo'lsin, baribir unda olib qarasa u begina inson, farzandingizni yolg'iz qoldirsa, enagaga ma'lum bir yoshgacha berish kerak deb o'ylayman, chunki 5 yoshgachami bersa bo'ladi enagaga. Lekin 5 yoshdan keyin baribir bog'cha yaxshi deb o'ylayman. Men mana shu bolalarga psixologik ilm berganimda bolalar bilan suhbat bo'lib qoladi-da. Shunda maqsadlari bo'yicha so'rayman, ular kelajakda kim bo'lasiz desam, men bog'chapa bo'laman deydi. Nima uchun bog'chapa bo'lasiz desam, u yerda bolalar ko'p deyshadi. Mana masalan, demak, ular o'rtoqlarini yaxshi ko'rishadi. O'rtoqlarini yaxshi ko'rishadi. Men shunda o'yladimki, demak, bu farzand yolg'iz. Men uni o'zidan yolg'izmisan deb so'ramadim, lekin ota-onasidan suhbatlashganda bitta farzand degandi. Chunki men o'zi uni javobidan aniq fikrlab bo'lgandim, u yolg'iz. Demak, ko'pchilikni xohlayapti. Demak, o'sha olamdan, ko'pchilikdan har xil narsa olmoqchi. Farzand o'sha bolajonlar bilan o'ynab, olamni cheksizligini, chiroyli narsalar borligini, o'sha bitta o'zi yolg'izlikdan zerikkanini aytib turibdi-da. Men o'ylayman, 4 yoshgacha mumkin deb o'ylayman. 4 yoshdan keyin menimcha bog'cha yaxshi. Bog'cha yaxshi. Rahmat. Shahlo opa, mikrofonni olib shay turibsiz. Assalomu alaykum. Fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Mening fikrim shunaqa, men hozir singlimni ham, Dono opani ham fikrlariga to'liq qo'shilaman, chunki shu ikkita jarayon bizni ham guvoh bo'lamiz. Har kunidan o'tadi. Meni ham navaralarim bor. Bizi navaramizani hali yuqorida aytib o'tishgandek, majbur bo'lib enagaga berganmiz. Biza ham oilamiz bilan u enagani avval o'rganganmiz. Birinchi navbatda sog'lig'ini, kelib chiqishini, oilaviy ahvolini va u enaganing eng asosiy saviyasini. Shahlo opasi bo'lmasa, o'sha vaqtda nabirangiz necha yosh edilar yoki 1.5 yosh edi. Chunki necha yoshgacha enaga qo'lida bo'ldi? 3 yoshgacha. Biz majbur bo'lganmiz, nimaga? Chunki erta homilador bo'lib qolgan kelinim. Biz majbur bo'lganmiz. Erta degani nima u? Ikkinchi farzand? Ikkinchi farzand homilador bo'lib qolgan, chunki kelinimning salomatligi biz uchun muhim. Birinchi o'rinda. Shuning uchun biz maslahatlashib enagaga berganmiz. Bizani enagamiz ham tanish bo'lgan, tanish ayol bo'lgan, o'zi hamshira bo'lgan. To'liq bizga ishonch hosil qilgan holda enagaga murojaat qilganmiz. Lekin mana hozir ham kelinlarim, farzandlari bor, lekin biz bog'chaga berishga harakat qilamiz. Nimaga? Singlim aytib o'tganlaridek, ma'lum vaqtda enaga kerak, lekin bolaga baribir faoliyat, ta'lim tarbiya kerak. Ya'ni biz bolani ta'lim berib tarbiyalaymiz, o'ynab o'rgatamiz. Bunga albatta shu maktab ish ta'lim tashkilotlarida olib boriladi bu jarayonlar. Jalb qilish kerak. Bola birinchidan ruhan moslashadi, jamoaga qo'shiladi, kun tartibiga rioya qiladi va albatta bolani maktab ta'limiga tayyorlab beradi. Maktab ish ta'lim tashkilotlar o'z vaqtida o'qitiladi, o'z vaqtida uxlashga o'rganadi. Aytmoqchimanki, rejim bo'ladi. Ha, rejim bo'ladi. Kun tartibi bo'ladi. Aniq kun tartibiga rioya qilish ko'rganadi bola. Eng asosiy aytingchi, mana o'sha bog'chaga berishga qaror qildik degan fikrni aytyapsiz. Enagaga bergan paytingiz bolada nima yetishmadi? Enagaga bergan vaqtda bola hali yosh edi. 1.5 yashar edi. Unga asosan parvarish, uxot kerak edi. Lekin o'sha vaqtda keliningiz ham uyda bo'lganlar, shu jarayonni guvoh bo'lganlar bo'lgani uchun biz enagaga berganmiz. Lekin yana bitta jihatini aytaman, har doim kelinim enaga bilan muloqotda bo'lgan. Enagani uyiga borib, birga yashashgan, birga o'ynashgan, birga ovqatlanishgan. Bizani uyimizdagi yig'inlarda, tadbirlarda enaga bizanikiga keladi, birga gaplashadi. Nevaram juda ham yaxshi ko'radi enagani. Enagadan ancha saboqlar olgan,
Keliningizga munosabatlari qanday bo'lgan o'sha vaqtda? Lopa singildek bo'lishgandi. Mana hali ham Telegramda muloqot qilishadi. Hali ham navaramni chizayotgan rasmlarini, ovqatlanayotganini, o'ynash jarayonlarini enagiga bormasa ham enaga qiziqib turadi-da, onasidek bo'lib qolgan. Bolam rasmini tashlang, bolam o'ynash faoliyatini. Nabirangiz-chi? Munosabatlari. Eslataman, Dilfuzoying qanaqa edi? Dilfuzo insonni sog'inibdi deb har kuni eslataman. Onasi va Dilfuzo oyi o'rtasida bolada ikkilanishlar bo'lib qolmaganmi? Yo'q, yo'q, bola juda ham yaxshi qabul qiladi. To'g'ri, boshida har xilcha qilgan moslashuv, adaptatsiya davri qiyin o'tgan. Birinchidan ko'krak bilan oziqlangan, jarayonlar og'ir o'tgan, o'zim ham qatnashganman, o'zim ham uxlamagan kechalar bo'lgan. 3-3 ta ayol kurashganmiz. Chunki navarayam, farzandam, oilada juda ham aziz ne'mat. Uni kelajagi, uni sog'lig'i hamma mas'ul, hammamiz mas'ulmiz. Bizdan keyingi zurriyotlar, ularning sharoitini qancha chiroyli qilib yaratsak, to'g'ri ularni kun tartibi bilan taqsimlasak, ovqatlanish me'yorlariga rioya qilayotgan nazorat qilsak, albatta farzandimiz ta'lim olishga tayyor bo'ladi. Bola eng asosiysi maktabga ham, bog'chaga ham ruhan tayyor bo'lish kerak. Buni nafaqat o'sha maskanlar, ta'lim maskanlari, bu oilada ham shunga bolani tayyorlash kerak. Misol uchun maktabgacha ta'lim tashkilotlariga bolani yo'llanma olishda qabul qilishdan oldin o'sha maskanga, ya'ni xalq tilida bog'chaga olib borishdan oldin oilada bolaga to'g'ri yo'nalish bilish kerak. Mana biz sen bilan bog'chaga boramiz. Bog'chamiz chiroyli, bog'chapamiz juda ham yaxshi. Faqat ijobiy tomonlarini bog'chani chizib bir ta'rif bera olishimiz kerak. Bolani shunga moslashtirishimiz kerak. To'g'ri yo'nalish berib, chiroyli suhbatlar bilan olib borsak, bolada bog'cha haqidagi tasavvur juda ham chiroyli bo'ladi. Rahmat, rahmat Shohla opa. Uzr so'raymiz. Ekspertlarimiz ko'p, hammadan fikr olishga ulgurishimiz kerak. Dafrizxon, assalomu alaykum. Xush ko'rdik sizni ham. Assalomu alaykum. Bilamiz, farzandlaringiz bor. Xo'sh, mana hozir fikrlar ikkiga bo'linyapti. Kimdir enaga deyapti, kimdir bog'cha deyapti. Endi esa mana shu bog'chani yana ikkiga bo'lsak bo'ladi, bunday olib qarasa. Davlat bog'chasiga berish kerakmi yoki xususiy bog'chaga berish kerakmi, Dilafrizxon? Hozir bu savolimga faqatgina psixolog sifatida emas, ona sifatida ham javob berasiz degan umiddaman. Xo'sh, enagalar xizmatidan foydalanganmisiz? Assalomu alaykum. Umumiy tarzda javoblarni eshitamiz. Xo'p, demak, bog'chaga ta'rif beradigan bo'lsam, bog'chada o'sha xususiy va davlat bog'chasi, men o'zim davlat bog'chasida 15 yildan beri ishlab kelyapman va psixolog sifatida maxsus bog'chalarga ham, davlat bog'chalarida ham treninglar o'tkazib kelaman. Men o'zim farzandlarimni davlat bog'chasiga berganman. Aynan shu muhitda ichki holatida yurganim uchun u darajada katta farqni sezmaganman. Farq faqatgina tashqi ko'rinishdan, jihozlardan farqlay olishi mumkin. Mutaxassis sifatida his qilib kuzatuvlarim natijasida men o'z farzandimni maxsus bog'chalarga bermaganman. Kuzatuvlarim natijasida men shu narsaga ko'proq ahamiyat berganman, pedagoglarni ilm darajasiga. Farzandlarim avvalambor tarbiya jarayonini farzand ota-onadan oladi. Tarbiya borasida mas'uliyatni men har doim o'zimda olib qolganman. Pedagogga men farzandimni pedagogik jarayoni sifatida qaraganman. Asosan частный bog'chalarda hozirgi kunda bor, to'g'ri, chuqurlashtirilgan ilmga, bilimga moslashtirilgan bog'chalar ham juda ham ko'p. Lekin hozir onalar nima uchun farzandini xususiy bog'chaga berishni xohlashadi? Xususiy bog'cha ko'rinishidan ota-ona har doim farzandiga eng yaxshisini tavsiya qilgisi keladi-da. Xususiy bog'chalarimiz juda ham ota-onalar uchun bizani ko'zimizni o'ynatadigan jihatlari o'sha psixologik ranglar bilan jalb etadi. Asosan ota-onani jalb etadi. Lekin so'nggi paytlar davlat bog'chalarida ham ana shu rang-baranglikni payqash qiyin emas. Menimcha farq faqatgina ranglarda emas, deb o'ylayman. Keling, shu savolga Firzipa sizdan javob oladigan bo'lsak, qanchalik yana davom etamiz fikrlarga qo'shilasiz yoki qo'shilmaysiz? Bor qaratmoqchimiz, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor, har bir fikr bildirgan insonni har bir gapida, masalan, men o'zim qo'llab-quvvatlaydigan dono opamni ham, Shahlo opamni ham gaplariga, bularning gaplariga ham qo'shiladigan jihatlarimiz bor. Xususiy bog'cha bilan davlat bog'chasini avvalambor unaqa haqiqatdan ham katta farqi yo'q. Asosiy farqlardan biri bolalar soni.
bolalar soni ikki barobar kamroq, ya'ni bitta guruhda 30 ta bola bo'ladigan bo'lsa, xususiy bog'chada 15 tadan 20 tagacha bog'chani o'ziga qarab xonalarni katta kichiklik gruppalarni katta masalan yasilni gruppa hozir mana shu narsa haqida gapirildi-yu necha yoshdan ham onalarga ham muammo kichik yoshdagi bolasini joylashtirish bog'chada bir yarim yoshdan olinadi eng kichkina kichkintoylarimiz u guruhga 15 tadan ortiq bola hech qachon lekin bu imkoniyat faqatgina xususiy bog'chada bor to'g'rimi hozircha shunaqa endi Feruza opa mana bir guruhda nechta enaga xizmati mavjud. Masalan, hozir yana o'sha eng kichkintoylarimizdan aytamiz. Masalan, eng kichkintoylarga ularga qaraydigan hozir to'xtatdim. Va bir savolda Feruza opa, mana xususiy bog'chalarda ham guruhlarga bo'lishadimi yosh jihatidan? Albatta. Albatta. 3 yoshgacha bu yasilni gruppa bo'ladi. Undan keyin 3 yoshdan 4 yoshgacha, 4 yoshdan 5 yoshgacha, 5 yoshdan 6 yoshgacha bu katta bolalar va 6 yoshdan keyin уже maktabga tayyor. Va ovqatlanish ratsioni haqida aytib bersangiz, farqlimi davlat bog'chalaridan? Albatta. Farqli. Masalan, nimalar yeyishadi bolajonlar ertalab nonushtaga? Ertalab nonushtaga har kuni har xil kasha yeyishadi. Ularga misol uchun har doim takrorlamaslikka harakat qilamiz. Zerikib qolmasin uchun. Shu bilan birga ularga tushuntiriladi bu kashalarni nima deydi foydali taraflari. Unga yarasha bir multfilmimiz bor, bilsanglar. Qadimgi rus multfilmimiz ko'pincha bahodirlar kashasi qo'yib beramiz. Ularga bu narsa qiziq va yana bir narsa, men doim yangi bola kelganda har doim ota-ona bilan o'zim gaplashaman. Hali dona pam aytganlaridek biz so'rab o'tamiz. Allergiyasi yo'qmi? Qanaqa uxlatasiz? Qanaqa anaq qilgansiz? Va hokazo bolaga taalluqli bo'lgan savollarni beramiz-da. Shunda masalan, ovqatlanishga mayilligi kamroq bolalar bor. Umuman u yoki bu ovqatni yemaydiganlar bor. Agar bu sog'liq jihatdan, misol uchun mana sutni hech qanaqasiga qabul qilmaydigan bolalar bor. Agar bu jihatdan bo'lmaydigan bo'lsa, hamma bolalar bilan o'tirgan bola albatta ovqat yeydi. Bugun qiziqqa bu masalan shunaqa holatlar bo'lganki, bola faqatgina mana bu ko'chani narsalariga o'rgangan bu fast-foodlarga barni, banan, sok faqat shuni yedi deb turishadi ota-onalar. Shunaqasi ham bo'ladi. Bunday holatda qanaqa yo'l tutasizlar? Bunday holatda biz harakat qilamiz. Uy ovqatlariga o'rgatib berasizlar. Sekinlik bilan, birdaniga bola o'rganmaydi, lekin har doim ota-onaga aytamiz, agar mana hech ilojisi bo'lmay, kam-kamdan ovqat bera olgan bo'lsak, biz aytamiz, mana bugun shunaqa bo'ldi, lekin iltimos sizlar ham bizga yordam beringlar. Mana hozir bular gaplar juda ham menga yoqdi. Avvalambor ota-ona mas'ul. Ko'p holatni kuzatsa bo'ladi, men bog'chaga berdim, men enagiga berdim, bog'cha yomon chiqdi, enaga yomon chiqdi. Yo'q, avvalambor u sizning farzandingiz. Siz bilasiz unga nima to'g'ri keladi, nima yaxshi ko'radi. Shunga qarab farzandni jim o'tirish uchun telefon berib qo'yish. Keyin Feruza opa, meni savolimga to'liq javob bermadingizda. Davlat bog'chalarini ovqatlanish ratsionidan sizlarda nima farqli? Farqli. Aytib o'ting qisqacha. Demak, bizda 5 mahal. Ularga ovqat beriladi. Undan ikkitasi bu qo'shimcha, ya'ni bu ikkinchi nonushta va nima yeyishadi bo'lganki. Ikkinchi nonushtaga ba'zida tvorog beramiz, ba'zida mevalar beramiz. Yoki ko'pincha holatlarda bolalarni o'zlariga buyurtma berishga imkoniyat yaratib beramiz, chunki ularni o'zlarini yaxshi ko'rgan olmali pirog bor. Meriyu ham bordi. Bir xilda pitsa qilib bering deyishadi, yoki bir joyda bir narsani yeb kelsa, shu narsani ta'riflab berishadi kelib bizga yanaqa tayyorlab berishga harakat qilasiz. Harakat qilamiz, shu narsa o'ziga yoqqan bo'lsa. Gulzod opa, endi sizga savol bermoqchi edim. Siz aynan davlat muassasasida, maktabgacha ta'lim muassasasida mudirasiz. Eng birinchi savolim ovqatlanish ratsioni haqida aytib o'tsangiz. Mana hozir mana xususiyini eshitdik, 5 mahal ekan. Davlat bog'chalarida qanday? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qatnashchilar, bizani davlat bog'chalarida ham 4 mahal ovqat qilinadi. Polnik bizada ham bor. Lekin biz o'sha davlat tomonidan ajratilgan davlat standarti, sampin normasi bor.
o'sha norma asosida ovqatlantiramiz, u normadan oshib ketishimiz yoki kamaytirishimiz ham mumkin emas. O'sha davlatimiz tomonidan o'zi nima sanitariya qoidalariga rioya qilgan holatda ratsioni bor, o'zi ovqatlanish ratsioni o'sha norma bo'yicha ovqatlantiramiz. Lekin o'sha davlat bog'chalarini ham hozirgi kunda ayniqsa maktabgacha ta'lim tashkilotiga juda katta e'tibor berilyapti. Bolalarni sog'lig'iga ham, ovqatlanishiga ham katta e'tibor bo'ladi. Davlat misol uchun nonushtaga nima yeyishadi bolajonlar? Nonushtaga albatta manniy bo'tqasi yoki boshqa albatta kasha, shirin choy, sariyoli non albatta har kuni bo'ladi. Tafovut unchalik katta emas demoqchisiz, to'g'rimi? Yo'q, tafovut menimcha katta emas, lekin xususiy bog'chalarda men o'zim hech qiziqib ko'rmaganman. Haqiqatdan ortiqcha qo'shimcha bilan ovqatlari yoki bir anaqa mevalari bor bo'ladi. Yogurtlar, o'shanaqa narsalar yedirib turishadi, lekin bizda ham o'sha narsalar bor. Qaysi mevalar yeyishadimi? Bolajonlar berlari mevalar. Albatta mevalar, polniklarga mevalar. O'sha kefir, qatuvlar nimalar beriladi bizga. Rahmat. Va shu o'rinda 5 mahal bo'ladi, bizda 4 mahal. Va yana bir savol, men shaxsan jurnalist sifatida emas, ona sifatidagi savolim, misol uchun mana o'g'lim keladi, bugun bolajonim nima yeding desam, borsh deydi-da. Masalan, ko'p o'zbek xonadonlarida ushbu ovqat qilinmaydi. Anaqa nima deydi? Talabga qarab qilinadi. Bir-bir ichkimiz kelganda. Qaysi bog'chaga boradi farzandingiz? Davlat muassasasiga, davlat bog'chasiga berganman, 3 yoshga to'liq to'lishini kutib. Davlat bog'chasiga berdik biz ham. Aynan mana shu borsh haqida sizdan so'ramoqchi edim, chunki ko'pgina bolajonlar iste'mol qilmas ekan. Qandaydir shu bir ratsionni o'zgartirish imkoni bo'larmi? Haqiqatdan ham gapingiz to'g'ri, ko'p bolalar borsh yeymaydi, chunki oilada ko'pgina onalarning savolida. Siz mentalitetimizdan kelib chiqadigan bo'lsangiz, haqiqatdan ham bolalar oiladagi borsh o'sha sho'rva, biz o'zbek sho'rvasi bo'lgan bolalar, lekin borshga bilasiz, qizil lavlarga qo'shiladi. O'shaning uchun lekin vitaminlarga boy eng foydali nima shu borsh? Haftada necha marta qilinadi bog'chada? Haftada bir marta qilinadi, ikki marta. Lekin har hafta bor, to'g'rimi? Har hafta bo'ladi albatta. Chunki eng foydali nima deyu? Rahmat, tashakkur bildiramiz. Rahmat, rahmat fikrlaringiz uchun. Ayni hozir bir daqiqa berishingizni so'rayman, hurmatli ekspertlar, tafovutlar haqida gap ketar ekan, narxlarga albatta to'xtalib o'tish kerak, chunki davlat bog'chasi va xususiy bog'cha o'rtasida narxdagi tafovut juda ham katta nazarimda. O'qib eshittiraman. Xususiy bog'chalarda oylik to'lov 800 ming so'mni tashkil etadi, 2 milliongacha ekan oralig'da. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida, ya'ni davlat bog'chalarida esa bir bola uchun oylik to'lov Toshkent shahri miqyosida oladigan bo'lsak 246 ming so'mni tashkil etadi. Agarda bir oiladan ikkita farzand mana shu bog'chaga qatnaydigan bo'lsa 175 ming so'm to'lov qilinadi. Mana sizga narxlar o'rtasidagi. Endi qaray Rustambek, shaxsan men o'zim deylik 2 million to'lanadigan xususiy bog'chaga bermoqchiman. Uning uchun meni oyligim necha pul bo'lishi kerak? 5 million yoki 6 million bo'lishi kerak, to'g'rimi? Chunki men oylik xarajatlarimdan ortib bola bog'cha pulini to'lashga shuning uchun ham davlat bog'chani tanlagansiz, to'g'rimi? Albatta, chunki inson har xil vaziyatlar bo'lishi mumkin. Ba'zan sog'lom bo'lamiz, ishga kela olamiz, ba'zan uzrlar bo'lishi mumkin. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Lekin Feruzapa so'nggi paytlarda aynan o'sha 2 million so'mgacha bo'lgan to'lovni ham bemalol to'lay oladigan va farzandidan bu jihatlarni hech qachon ayamaydigan ota-onalar juda ham ko'p, to'g'rimi? Yetarli, xudoga shukr. Dono opa, fikrlaringiz bor ekan, marhamat. Qisqacha faqat, xo'p, Dono opa. Bilasiz, mana nima degani davlat bog'chasi, nima degani xususiy bog'chalar, nima degani enaga. Bu faqatgina farzandlarimizni qamrab olish kerak. Mana bekorga manaqa maktabgacha ta'lim vazirligi tashkil etilmadi. Chunki bizi bolajon bizi, bizani oilada bitta farzand, bu farzand, ikkita farzand, 10ta farzand bo'lsa ham, bar bilan bizi o'zbek millatimizi, bizi bolajonimizi. O'shaning uchun ham shu qamrab olish degan so'z bor, birinchidan. Demak, farzandlar o'zani davlat bog'chasiga bermoqchi bo'lsak, yagona darcha, hozir haqiqatdan juda ham sharoit zo'r bo'ldi. Telegram orqali ham, internet orqali ham ochilgan navbatga qo'yish mumkin. Lekin davlat bog'chalariga navbat juda ham katta. Shu narsasi bor. Yo'q, uni hamma bera olmaydi, lekin navbat degan narsa bor. Ha, qamrab olish degan narsa bor. Xususiy bog'chalar nima degani? Xususiy bog'chaga masalan, men bermoqchi bo'lganimda xususiyni ham tekshirdim, surishtirdim. Davlatni ham surishtirdim. Afzalliklarini o'rgandingizmi? Afzalligini ham, kamchiligini ham surishtirdim. Haqiqatdan bitta guruhda
15 tagacha bo'lgan bola borishni ham bildim. Ularda ovqatlanish xonasi alohida, uxlash xonasi alohida, o'yingoh alohida, ularda alohida albatta basseyn bo'ladi, har bir xonada konditsioner bo'ladi. Bu sharoitlar juda ham a'lo darajada. Lekin bitta narsa borki, har bir sohada ham agarda konkurentsiya bo'ladigan bo'lsa, u faqatgina rivojlanishga olib keladi. Mana hozir davlat bog'chalari o'zini qarang, haqiqatdan chiroyli rangdagi stol-stulda paydo bo'lyapti, shkafda paydo bo'lyapti. Nimaga? Chunki biz ota-onalar o'tga borib, bo'tga borib surishtirgan o'zidan keyin, biz ham xohlaymiz-ku, bolalarimiz boshqa bolalardan kam bo'lishi kerak emasligini. Ana o'shaning uchun ham o'sha hozir mana shu imkoniyatlar yaratilayotganligi faqatgina yaxshilikka olib kelyapti. Endi bugungi mavzu bo'yicha bitta fikrimni bildirsam, farzandimga enaga qarasa, u menga mehrsiz bo'lib qoladimi degan mavzu, bu asosiy mavzu deymizani. Agarda ota-onani oilasida tarbiya yaxshi bo'lgan bo'lsa va o'sha tarbiya farzand uziga yaxshi ta'sir qiladigan bo'lsa, hech qachon bola ota-onasiga bemehr bo'lmaydi. Tarbiyachi faqatgina bilim beradi, tarbiya beradi. Qo'ldan kelgancha xatti-harakat qiladi, chunki ham o'zini ishlash joyini saqlab qolish kerak. Va bola ham uni tarbiyachisi deb gina qabul qiladi. Bola uni tarbiyachi deb qabul qilish kerak va otani, onani, buvini, dodani kimligini bola kichkinaligidan oilada bilib o'sish kerak. Tushunarli. Rahmat. Va fikrlaringiz uchun. Navbatdagi mehmonlarimiz tomon yuzlanmoqchi edik. Avvalo assalomu alaykum. Hozir fikrlar bo'linyapti. Deyr Rustambek, men eng birinchi savolni Suroy opaga, hamkasbimizga bermoqchi edim. Assalomu alaykum. Siz farzandingizni xususiy bog'chaga bergansiz. Sababini aytib o'ting iltimos. Men bilishga juda qiziqayapman. Sababi farzandim juda ham kichkina edi. Men aynan xususiy bog'chaga berganimda 1 yoshi 8 oylik edi. Va xususiy bog'chaga berganimdan to'g'risi umuman afsuslanmadim. Sababi mana shu kungacha, hozir mana 3 yosh 3 oylik. Shu kungacha farzandimni bilim darajasi ham oshdi. Lekin biz ota-ona sifatida o'tirib, alohida bu narsani o'rgatishga vaqtimiz bo'lmaydi. Va shaxsan o'zim ham erta ishga chiqqanim uchun farzandimni xususiy bog'chaga berishga bir tomondan ham majbur bo'lgandim. To'lov masalasida qiynalmaganmisiz? To'lov masalasida imkon darajasida qiynalmaslikka harakat qilganmiz. Hozir qancha to'layapsiz, Repa? Hozir mana 1,200,000 to'layapman. Kim to'layapti? Adas to'laydimi siz? Sizni shunaqa kelishib bo'lganki, o'rtadan bo'lgan. Farzand ikkalamizniki, o'shancha o'rtadan bo'lgan. Va mana farzandingiz har kuni bog'chadan keladi. Hech qiziq so'raysizmi, bugun nimalar yeding? Meni birinchi shu savol o'ylantiradi-da. Bu nafaqat qiziq qilib so'rayman. Bizda yana aynan xususiy bog'chani o'zini grupasi bor, Telegram grupasi. Farzandim u yerda nima bilan shug'ullanyapti, hammasini fiksirib qilib rasmga olib tashlashadi. Hattoki muntazam ertalabki menyu nimadan iborat edi, obedda polnikda nima yeyishdi, ertalabdan obedgacha bo'lgan vaqtda nima yeyishdi, hammasini ko'rsatib. Va Suroypa, mana sizni katta farzandlaringiz davlat bog'chalariga borishgan, to'g'rimi? Farqni sezasizmi? Farqni sezasizmi? To'g'risini aytsam, davlat bog'chalari ham juda ham yaxshi. Ta'lim berish darajasi ham, bilim berish darajasi ham juda ham yaxshi. Lekin farqni deyarli sezmayman, chunki farzandlarim 3 yoshdan keyin berganman. Endi hozir sekin-sekin sezyapman. Lekin hozir qizim rus tilida, ingliz tilida, o'zbek tilida deya ham tushunadi, ham gapiradi so'zlarni ham. Bog'chani erta berganingiz ta'siri bo'lsa kerak. Balki erta berganim ta'siri bo'lishi ham mumkin. Lekin aytayapman-ku, muntazam ota-ona hech qachon farzandi bilan o'tirib, shaxsan ona ham turli yumushlar bo'ladi uyda, masalan, agar mayli ishlamasin, ovqat qilish kerak, tushlikka, ya'ni kechki ovqatini qilish kerak, uylarni yig'tirish kerak, o'tirib bolasi bilan shug'ullanishga deyarli vaqt bo'lmaydi. Lekin to'g'ri, bu narsani shug'ullanishga harakat qilaman, lekin bog'chadan ko'proq ta'lim oladi. Davlat bog'chasiga o'tkazish niyati bo'lganmi sizda hech? Endi yoshi sal katta bo'lgandan keyin baribir davlat bog'chasiga berish niyatim bor. Nima sababdan? Sababi pulda, Rustamning juda qiziqsiz. Bir tomondan ham pul, ham ikkinchi tomondan baribir farzandam turli tomonni ko'ra bilish kerak. Chunki davlat bog'chalarida yuqoridagi aytganimizdek ana o'sha shijoatli farzandlarim qo'rqmaysizmi? Katta farzandlarim yo'q, hozir davlat bog'chalari ham juda ham yaxshi ekan, men kuzatdim, o'rganyapman va katta farzandlarimda ham rus tili ham bo'lgan, ingliz tili ham bo'lgan, qo'shimcha yana gimnastika, sport mashg'ulotlari ham bo'lgan. Demak, surishtirib baribir bog'chani tanlab berasiz, to'g'rimi? Endi vaziyatga qaraymiz. Rahmat Suroy opa. Va shu o'rinda ta'kidlab o'tmoqchi edim, aynan Toshkent telekanalidagi Toshkent City ko'rsatuvi orqali biz bunyodkorlik obyektlarini yoritib boramiz va so'nggi paytlar juda ham ko'p bog'chalarga e'tibor qaratyapmiz.
u yerdagi sharoitlar to'g'risi bizni ijodkorlarni chin ma'noda hayratga sola oldi. Chunki o'sha siz aytayotgan rang-baranglik deysizmi, yangi yaratilayotgan alohida xonalar deysizmi, alohida yondashuv deysizmi, ularning barchasi bor albatta. Tanlov esa albatta ota-onalarni o'zida qoladi. Biz esa ayni fursat reklamaga e'tibor qaratamiz. Biz esa fikrlarni olishda davom etamiz. Nargiz opa, assalomu alaykum. Sizlarni ham Gulirona opa bilan xush ko'rdik. Xo'sh, sizlar nima deya olasiz? Mana hozir bog'chalar o'rtasida tafovut ketyapti. Ota-onalarni bir xohish istaklarini ham eshitdingiz. Nima deya olasiz bu borada? Hozir bizani maktabgacha ta'lim tashkilotimizda barchasida bepul maktabga tayyorlash 6-7 yoshli bolalarni bepul tayyorlash guruhlarimiz ochilgan. Qisqa muddatli bepul guruhlarimiz ham ochilgan. Bunda 4 soat bo'ladi bola har kuni ishtirok etadi maktabgacha ta'lim tashkilotida va hujjatlidan bo'lsa bolani metrika kopiyasi, ota-onani pasport kopiyasi kerak bo'ladi xolos. Kimlar qabul qilinadi? Xohlovchilar qabul qilinadi. Avvalambor xatlov bepul guruhlar ochilgan 4 soatdan har kuni 4 soatdan mavjud. Nargiz opa, sizga bir savolda, mana hozir ingliz tili, rus tili deyishyapti. Bog'chalarda, aynan davlat bog'chalarida ingliz va rus tillarini o'rgatish bepulmi yoki qo'shimcha mana shu darslar uchun ota-onalar pul to'lash kerakmi? Assalomu alaykum. Hozirgi kunda davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ingliz tili bepul o'rgatilinadi. Qo'shimcha to'garak sifatida o'rgatilinadi. Bu bepul. Lekin nima uchun ba'zi davlat bog'chalarida aynan ingliz tili to'garaklari ochilgan va ular pullik? Agar ular pullik xizmat qilib ochishgan bo'lsa, u pullik hisoblanadi. Lekin shtat berilmagan bo'lsa agar. Agar shtati bo'lsa, bu bepul pedagog kelib, har o'sha katta va tayyorlov guruhlariga ingliz tilini o'rgatadi. Yana bir savol, bu navbatlar masalasi, ko'pchilik ota-onalarni qiynaydigan masala. Navbatga turildi deylik, qanchada navbat kelishi mumkin, misol uchun? Endi har bir maktabgacha ta'lim tashkilotida masalan ota-ona tanlovi sifatida agar navbat katta bo'lsa, o'sha bola tug'ilganidan qo'yilsa, 3 yoshgacha to'lgun o'sha 3 yoshga to'lganda navbatga keladi. Nargiz opa, bir narsa aytaymi? Shaxsan men o'zim farzandim 1 yoshi 3 oylikda navbatga qo'ydim va 3 yoshga to'liq to'lgandan so'ng 13-iyunda to'liq 3 yoshga to'ldi. 14-chi kuni bizning ro'yxatimiz chiqdi. Ishonsangiz agar, biz shuncha uzoq davr mobaynida kutdik. Hozir ota-onalar borki, shu bola tug'ilgan kuni, metrikasini olgan kuni uje navbatga qo'yib, shu 3 yoshga to'lganda navbat kelyapti. Endi Nargiza baqaring, mana farzandim hali yoshiga to'lmagandi, lekin shunday ota-onalari ham bor. Ba'zi vaziyatga ko'ra kechga qolishgan bo'lishi mumkin navbatga qo'yishga. Farzand 3 yoshga to'lib bo'ldi. Nima qilish kerak ular? Endi agar unaqa bo'lsa, har bitta hududda baribir bog'chalar, masalan, anaqa bog'chalar ko'p bo'ladi. Har bittasida ham navbat unaqa ko'p bo'lmasligi ham mumkin. Lekin ko'p bo'lishi ham mumkin. Ko'p bo'lishi ham mumkin. O'sha navbat kamroq. Lekin minglab bolalar navbatda turadi degan ma'lumotni. Masalan, 4 yosh, 5 yoshga to'lganda navbat kelishi ham mumkin-ku, to'g'rimi? Mumkin, mumkin. Mana hozir imtiyozli guruhlar haqida gap ketdi. Kimlar qabul qilinadi unga? Unga kimlar bilan aloqa qilinadi? Mahalla bilanmi? Yoki ota-onalar bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanishi mumkin. Avvalambor mahalla bilan hamkorlikda ish olib boriladi bu guruhlarda va biz o'z hududimizni xatlov qilinamiz. U xatlovda maktabga bog'chaga chiqmaydigan bolalarni xatlov qilganimizdan keyin ota-onaga ma'lumot beramiz. Shunday guruhlarimiz ochilgani haqida va ota-onalar bilan birgalikda agar xohlovchilar bo'lsa, albatta bu bolalarni qamrab olamiz. Va Gulirona opa, bir savolga to'liq javob bersangiz, o'zi davlat bog'chalarida biz farzandimizni necha soat nechagacha qoldirishimiz mumkin? 7:30dan soat 6gacha biz o'z qaramog'imizda bolalarni olib boramiz. Lekin ko'pgina bog'cha opalar buni tan olish kerak, bunga ota-onalar 100% qo'shishadi. To'rdan oshgandan so'ng oyijon siz kelyapsizmi deyshadi. Bu qanchalik haqiqatga yaqin? Bizni maktabgacha ta'lim tashkilotimizda bunday holatlarni ko'rmaganmiz. Bizda ishlaydigan ota-onalar uchun qo'shimcha yana soatli guruhlarimiz ham ochilgan. Ota-ona kech qovatdimi, dejurni gruppamiz bor. O'sha guruhimizda o'sha bola o'tirib turadi, to ota-ona kelguncha kech qolsa ham. Va yana bir savolda, deylik ota-ona kech qoldi, kelgunicha farzandni qorni ochib qolishi mumkin. Qo'shimcha mana shu yerda ovqatlanish qanday kechadi? Yo'q, qo'shimcha ovqatlantirishimiz yo'q. Biz sampin normalardan chiqib ketishimiz mumkin. Va biz Dilfuza opaga yuzlanmoqchi edik. Aynan xususiy bog'cha rahbarlaridan birlari. Mikrofon olsangiz.
Aynan siz faoliyat yuritadigan bog'chada farzandlarni tarbiyalash vaqti nechidan nechigacha? Assalomu alaykum. Avvalambor farzandlarimizdan soat 15 dakam 8 lik olib kelishadi. O'zi 7:30 dan hamma ishchilar joyida bo'ladi. И 6 gacha qaraladi. Agar ota-ona kechib qolsa, biz 5 dakam 6 da yoki 6 da telefon qilib so'raymiz. Qatta qolib ketdingizmi, nima bo'ldi, ehtiyot bo'lib keling, chunki onalar ko'proq rulda bo'ladi. И shuni o'ylab, biz sekingina bezovta qilmasdan so'rab olamiz. 10-15 minut kutishimiz mumkin. U yoqqa endi ayollar-ku bog'chada uyga borish kerak. Farzandlari, ovqatlari, hammasi kutib turadi ishlari. Shuning uchun aynan sizni siz faoliyat yuritadigan bog'chada nima deydi, o'sha oylik to'lovlar qanchani tashkil qiladi? Bizani bog'chamizda 1,300,000. 1,300,000 dan. Bola to'lovi. Afzalliklar nimadan iborat mana shu narx ichida? Butun bolani umuman umumiy maktabga tayyorlab berishadi, bu bir. Eng kichkina guruhda ham, hozir eng kichkina guruhimiz bu kichik guruh bo'ladi. O'sha u yerda ham o'zini mashg'ulotlari bor. Asosan ota-onalarning ihtiyojiga ko'ra biz rus maktabiga tayyorlaymiz bolalarimizni. Rus maktabiga tayyorlanadi bolalar. Ya'ni til o'rganishda ingliz tili bor, defektolog yaxshi, juda ham yaxshi defektolog ishlaydi bolalar bilan. Psixolog ishlaydi. Mana hozir issiq kunlarda bolajonlar uchun qanday sharoitlar yaratilgan bog'changizda? Hamma butun bog'chada konditsionerlar qo'yilgan. Butun bog'cha salqin. Bolalarga tegmaydigan, bolalardan uzoqroqda, iloji bo'lsa boshqa xonadan salqin havo kiradigan qilib qo'yganmiz guruhlarga. Lekin ba'zi ota-onalar shu konditsionerdan kelayotgan sovuq havoga ham qarshilar bordir? Yo'q, yo'q. Ko'plar, ayniqsa dodalar, mehribon ular hammadan ko'p navarasini yaxshi ko'radi, doda buvilar konditsioneringlar bormi deb. Shunaqa bo'ldiki, biz kirib ko'rsatib, rasmga olib ham tashlab kanallarga ko'rsatdik. Bog'chandagi guruh harorati 27-28 gradus, bu salqin bo'ladi o'shanda. Chunki issiq joyda qarasak 35-34-36 bo'lib ketyapti. Yo'q joyda, masalan, kostyumda turadigan joyda konditsioner yo'q, lekin termometr bor. Qarasak 30-35 bo'lib ketyapti, juda dim bo'lib ketadi, chunki ochilmaydi. Faqat kostyum, faqat uborkaga kirishadi, men tekshirgani kiraman masalan. Qolgan joylar 27-25 gradus. Bu bolalarga juda ham yaxshi. Yaxshi uxlashadi. Shahlo opa, davlat bog'chalaridachi, men issiq bilan qanday kurashilyapti? Davlat maktab kecha ta'lim tashkilotlarida may oyidan boshlab yozgi sog'lomlashtirish davriga tayyorgarlik ishlari boshlab yuboriladi. Bu o'sha sog'lomlashtirish tadbirlari pedagogik, metodik ishlar, rejalar ko'rib chiqiladi. Hozirgi davrda juda ham kun issiq, mana hatto kattalar ham. Ana mal issiq desak bo'ladi. Juda ham issiq. Kunu tun o'ylaymiz bolalarning sharoitini yaxshilash uchun. Albatta, bolalar kelishi bilan ertalab filtr jarayonini sifatli o'tkazish maqsadimiz, bolani sog'lom ota-onadan qabul qilib olish va bolalar uchun guruhlarda shinam sharoit yaratish. To'g'ri, bizda hamma guruhlarimizda konditsioner bormi, Shahlo opa? Bor, yaratilgan. Cho'milish havzalari ishchi holatda, chiniqtirish tadbirlari olib boriladi. Konditsionerchi bormi? Mana konditsioner masalasiga kelsak, to'g'ri, nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga o'xshagan konditsionerli guruhlarimiz mavjud emas. Bu to'g'ri gap. Lekin sharoit ota-onalar bilan hamkorlikda qaysidir guruhlarda ventilyatorlar o'rnatilgan. Qaysidir guruhlarni o'zi shunaqa salqin qilib moslashtiramiz, vaqtida o'sha shamollatishlarni olib boramiz va albatta chiroyli sog'lomlashtirish yo'lakchalari tashkil qilganmiz, bolalar o'sha yerda oyoqlarini, oyoq kiyim poyafzallarini yechib yurishadi. Qumlarda o'ynashadi bolalarimiz va eng asosiysi bizni nazoratimizda bolalarni qaynatilgan suv bilan ta'minlash kun davomida mana rahmat, ota-onalarimiz ham bizni ta'minlab turishadi. Lekin tashkilotda o'zida ham kun davomida bola xohlagan balki qaynatilgan suvni o'rniga qandaydir bir sharbatlar berish kerak. Sharbatlar ikkinchi nonushtamiz bor. Sharbatlar beramiz. Tushlikda ham sharbatlar beramiz, mevalar beramiz. Davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham nodavlat bilan tafovut unaqa katta emas. Mana hamkasblarni eshitib o'tirman. Bizda ham sharoit chiroyli. Ranglarimiz ranglar chiroyli tanlangan, dizaynerdagi guruhlar bezatilgan. Moddiy texnika bazamiz boyitilgan. Ta'lim tarbiya nodavlatlar ham ilk qadam davlat dasturi asosida ta'lim tarbiya olib borishadi. Davlat maktabgacha ta'lim tashkilotimizda ham aniq
ilk qadam davlat dasturi asosida ta'lim. Tariflarni eshitdik. Fond puli haqida so'ramoqchi edik. Bu qanday tartibda belgilanadi? Bu qonuniymi yoki o'zaro kelishuv asosidami? Davlat masalan, Shahlo opa qarang, agarda konditsioner olishimizni xohlasangiz, pul yig'inglar ota-onalar deyshyapti-da bog'chalarda. Qanchalik asosli, to'g'ri bu? Mana ota-onalar shunaqa bolalari uchun sharoit yaratishni xohlashdimi? Tashkilotda kuzatuv kengashi faoliyat yuritadi. Ota-on u kuzatuv kengashini faoliyatini ota-onalar, faol ota-onalar olib borishadi. Mana shunday masalalarni tashkilotdagi kuzatuv kengashi hal qiladi. Ular xohlashsa o'sha pul o'tkazish yo'li bilan, xohlasa beg'araz homiylik yordamida, xohlasa o'zalar o'zaro kelishib dalolatnoma tuzib, o'sha bog'chaga hadiya qilib, bolalarning sharoitini yaxshilashi mumkin. Rahmat. Fikrlar bilan tanishdik. Men otalarga yuzlanmoqchi edim. Mana tariflarni eshitdingiz. Qaysi bog'chani tanlagan bo'lardingiz? Ya'ni xususiy yoki davlat bog'chasi? Mana shuncha fikrlar yangiradi. Ota sifatida. Bir xulosaviy fikrlaringizni bersangiz. Xizmat yuzasidan O'zbekistonda O'zbekiston Respublikasining 5 viloyatida xizmat qilganman. 4 viloyatda bolamga, bolalarimga bog'cha muammosi bo'lgan. Masalan, Jizzaxda 3 yil xizmatim davomida men bolalarimni bog'chaga qo'ya olmaganman. Sababi navbat kelmagan. Navbat kelmagan. Navbat kelmagan. Qoraqalpog'iston Respublikasida borgan kunim abituriyatdan keyin bog'chaga qo'ygan. Qashqadaryoda navbat kam bo'lganda, to'g'rimi? Navbat kam bo'lgan, to'g'rirog'i. Navbat kam bo'lganligi sababi u yerda Qoraqalpog'iston Respublikasida biz harbiy garadokda yashaganmiz, harbiy shaharchada. Xo'sh, tanlovingiz? Tanlovim bo'ladigan bo'lsa, men davlat bog'chasi va xususiy bog'cha to'g'risida ketyapti. Davlat bog'chasida ham, xususiy bog'chada ham deyarli farq sezilmayapti-da, faqat mablag' tomonlama farq sezilyapti. Xususiy bog'chada, xususiy bog'chaga berib ko'rganmiz biz ham. Ko'p emas, 3 oy, 4 oy berganmiz. Farq sezilgan, lekin davlat bog'chasiga qaraganda xususiy bog'chani o'rtasida davlat bog'chasida ko'proq mablag' tomonlama yutasiz ekan, lekin tarbiya tomonlama bir xil. Adashmasam shunday deb o'ylayman. Tushunarli, rahmat. Lekin mavzuga qaytishimiz kerak, albatta. U ham bo'lsa, enagalar xizmati ona mehrini bo'ladimi yoki yo'qmi? Endi bog'chada ham qarasak, enagalar qaraydi, bo'ladi. Tarbiyachida enagalar. Mana bir vaqtda yaxshi biladi, biz bilan xizmat qiladigan bir yigit o'zimiz bilan xizmat qiladi. Harbiyda oilasi, kelin hokimiyatda ishlaydi. Ertalab soat 7 dan 7 gacha enaga tarbiyasida. Ta'sir? Ta'siri soat 2 da bola turar ekanda enagamga chiqaman der ekan. Ana. Har kuni enaga soat 7 da olib kelsa, ergashib birga qaytib chiqib ketar ekan. Uxlaganda qaytib chiqadi. Uxlolmadim-da dedi u yigit. Aytadi, nimaga? Bu ota-onaga ham bog'liqdir balki. Bog'liq albatta. Soat 2 da turar ekan, 2, 3, 4 asr enagaga chiqaman der ekan. Enaga 10 km, 15 km uzoqlikda. Endi esa Mirvohid sizdan fikrlar oladigan bo'lsak, xususiy bog'chaga berasizmi, davlat bog'chasigami? Endi agar o'sha navbati kelguncha o'sha xususiy bog'chaga berib turgan bo'lardim, sababi navbat ancha uzoq haqiqatdan. Ilojsizlikdan, demak. Mana ilojsizlikdan, chunki pul ketadi, bilasizlar, baribir xususiy bog'cha mana 800 ming so'mdan boshlanib 2 million so'mgacha, do'stlar. Imkon qadar shu navbat kelguncha shu xususiy bog'chada bo'lib turadi. Navbat kelgan zahoti davlat bog'chasiga o'tkazgan bo'lardi. Tanganing ham ikki tarafi bor deyishadi-yu, biz uni yomon, buni yaxshi deyishdan yiroqmiz. Shunchaki biz tanlovni ota-onalarni o'ziga qoldiramiz, chunki har bir ota-ona farzandiga eng yaxshisini tilaydi, to'g'rimi Rustambek? Albatta, men dastur avvalida ijtimoiy tarmoqda ma'lum bir so'rovnomani joylagan edim. Ya'ni farzandimni enaga tarbiyalasa, mehr bo'linadimi degan so'rov ostida buni hech qanday yomon tarafi yo'q degan bir tanlov va ha, mehr bo'linadi degan tanlovni belgilagandim. 33% kuzatuvchilar aynan yomon tarafi yo'qni tanlagan, mehr bo'linadi fikrini esa 67% kuzatuvchilar tanlagan. Menimcha ota-ona kerakli bo'lgan mehrni bersa, hech qanday mehr bo'linmaydi. Bu barchasi ota-onani o'zida qolgan gap. Albatta, yakuniy xulosalar albatta o'z-o'zidan sizda, hurmatli kuzatuvchilar, aziz tomoshabinlarimiz. Mavzu yuzasidan ma'lum bir fikrlarni ilgari surdik, ma'lum bir bahs va munozaraga sabab bo'lgan mavzu ko'tarildi albatta va siz yakuniy qarorni qabul qilasiz. Yana bir kere gap chiqdi, tokshousta ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr. Hammaga rahmat, kelganingizga.